Diğer ikisi doktorma doktor yürüyüşte. Koyup gitti. Sabırlı bol Nilu. Hala hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Nimasi yaxshi bo'ladi? Sizga oson ekanda yaxshi bo'ladi. Mahallaga tushsam qo'ni qo'shni mendan so'rayapti. Yangilik bo'lmadi, doktorga bordinglarmi? Eski chaqildirdingizmi, yangi chaqildirdingizmi deb. Hozir oyijonni oldiga chiqsak ham yana siz qochib ketasiz. Men javob beraman hamma savollariga. Ayt unda. Nima qildingsan, Nilu? Nuqul g'azablanganing, g'azablangan. Biroz sabrli bo'l. Alloh bersa bo'ladi-da. Bo'lmasam nima ham qila olamiz? Namozlaringni o'qi. Kechalar Allohdan tilab o'tir. Sen odamlarga e'tibor qilma. Bu odamlarga qo'yib bersang nimalar deyish olmaydi. Agar farzandimiz bo'lgan chog'ida ham baribir bular gap topib gapirishgan bo'lasdi. Sen undan ko'ra bularga ayt. Vaqt soati bor ekan deb qo'ygin. Assalomu alaykum ayajon. Va alaykum assalom. Keldinglar bola? Yangilik bor ekan ish qilib. Og'riyotganingiz nimadan ekan? Doktoringiz nima dedi? Yo'q. Doimgidek yangilik yo'q. Og'riyotganim shamollaganimdan ekan. Shamollabsizmi? Nima ovqat qiling? Ozgina mastava qilib qo'ying bola. Qatiqlarim shu. O'zi bormasam ham bo'lardi ekan. Uyda shuncha ishim qolib ketdi. Bu nima deganingiz bola? Uyimiz hech qachon tugamaydi jon bola. Dori darmon yozib berdimi doktoringiz? Ha, yozdi. Oldinglar dorilarni? Ha, olgan bo'lsanglar vaqtida ichingizni o'zingizga ehtiyot qiling. Iloji boricha qo'lingizni sovuq suvga urmay turing. Eringizning ham ranglari sarg'ayib ketibdi. Ha, buni ham diqqat qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga oson deb o'ylaysizmi oyijon? Men tengilarda bolalar nechiga kirdi? Mendan kichik jiyanlarim turmushga chiqqan, hammasi farzandi bor. Birov tug'ibdi desa yuragim sanchiydigan bo'lib qolgan oyijon. Shu kunlarni ko'rgandan ko'ra tug'ilmasam bo'lardi ekan. Hay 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 bolam, astag'firulloh. O'lganim yaxshi edi. Deyding bolam. Deng astag'firulloh deng bolam. Allohga isyon keltirmang, yomon bo'ladi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. İllo billo Allohga isyon keltirmang. Agar meni rostdan ham onangiz o'rinda ko'radigan bo'lsangiz, qaytdi bu gaplarni gapirmang qizim. Men sizdan qattiq xafa bo'laman. Ey Xudoyim, mushukka ham, kuchukka ham bola berasan. Nega menga bermaysan? Men nima yomonlik qildim o'zi senga? Nahotki endi men farzandsiz o'tsam. Nahotki men farzand ko'rmasam. Doktorlar bolani nojon degan bo'lsa, qoldirib yuborish kerak. Shuncha yil kutgan bolam bitta doktorni gapiga kirib oldirib yuboraman. Yo'q. Oldirmayman. Xudodan tilayman undan ko'ra. Har narsaga qodir zot o'zi ekan. Mana yo'qdan bor qildik-ku. O'tirsizlar bolalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ayajon. Keling. Yaxshimisizlar? Xo'sh kelib bo'lsa. Doktoringizga borib keldingizmi? Ha, borib keldim. Nima dedi doktoringiz? Yangilik bor ekan. Rostami? O'tinlaringizdan aylanib bo'lam, gapiring. Faqat xo'sh. Faqat doktorlar gapirsangiz-chi, javob bo'lar, nima dedi? Oyjon, doktorlar bolani nogiron bo'lishi mumkin deyshti. Xudo saqlasin bolam, Xudo saqlasin. Avvalo Xudo. Ha, doktorlaringiz nima? Nimani bilar ekan? Ularda apparatlari ham hammasi yolg'on. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, jon qizim.
Avvalo bizga farzand beribdi-ku, to'g'rimi bolam? Shu kerak-da bizga bolam. Lekin siz ham Allohga ko'p isyon qilvordingiz-da qizim. To'g'ri aytasiz, oyijon. O'zi ko'p nolidim. Albatta. Sizlarga ham qattiq gapirib yubordim. Meni kechiringlar. Tavba qiling. Namozlaringizda astoydil Xudodan so'rang, qizim. Oyijon. Bundan keyin Allohdan so'rayman. Ko'ring. Shu bolam sog'-salomat tug'ilsin deb duo qilaman, oyijon. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshilikda o'ylash kerak, qizim. Avvalo Xudo. Hammasi Xudodan. Xudo xohlasa bizi bolamiz soppa-sog' tug'iladi. Hech narsani o'ylamang. Tushkunlikka tushmang, bo'ptimi, qizim? Aytganingizdek, oyijon. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, jon bolam. Allohim, o'zingga shukr, berganingga shukr, Parvardigorim. O'zingga shukr, Alloh, o'zingga shukr. Ey Parvardigorim, ey meni yaratgan egam, qudrat ulug' bo'lgan zot. O'zingdan tilayman, o'zingni o'zgaga muhtoj qilmagin. Qilgan ibodatlarim o'zing dargohingda qabul qil. Gunohlarim, xatolarim o'zing kechir. Men bir sen ne'matlaringga shukr qilmaydigan ojiz bandayman, Xudoyim. O'zing qalbimdan o'tganlarni ko'rib turibsan. Allohim, qilgan xatolarimni o'zing kechir. Men senga ko'p isyon qildim, noshukurlik qildim. Allohim, qonimdagi bolani turmuchasini sog' qil, Alloh. Siyratini, suratini, taqdirini go'zal qilib yaratgin. Senga qilgan isyonlarim uchun kechir meni. O'zing mehribonsan, kechirishni yaxshi ko'radigan zotsan. Oyijon! Oyijon! Nabiya bolam! So'yinchi bering, so'yinchi! Voy, rostdanmi? Nabira qulluq bo'lsin, oyijon. Voy, muborak. Senga muborak bo'lsin, bolajonim. Ilohim qo'shganing bilan qo'shaqarigin, umri bilan, rizq bilan, ota-onasi bilan berganing uchun bo'lsin, bolam. Ha, aytmoqchi. Chaqaloq yaxshi bo'lsin. Xavotir omen, oyijon. Chaqaloq sog'-salomat, oyi. Rostdanmi? Xayriyat, xayriyat. Ha, onasichi? Keliningiz ham soppa-sog', oyijon. Xayriyat. Allohim, o'zingga shukr. Boringa shukr, Allohim, berganingga shukr. Bolam. Tabriklayman. Baxtli bo'lgin. Qo'shganim bilan qo'shaqarigin, bolam. Aytganingiz kelsin, oyijon. O'zlaringdan ko'paygin, bolam. Kalomi Majidda shunday deyilgan. Osmonlar va yer Allohning mulkidir. U o'zi xohlagan narsani yaratadi. O'zi xohlagan kishiga qizlarni hadya etadi. O'zi xohlagan kishiga o'g'illarni hadya etadi. Yo ularni egizak o'g'illar va qizlar qiladi. O'zi xohlagan kishini tug'mas bepusht qilib qo'yadi. Albatta u biluvchi va qodir zotdir. Shuro surasi 49-50 oyatlar.